Aqlim tanidimu qoshimda shu kun jasur akalarim safini ko'rdim. Ularning bari ham botir va kun men ular safiga she'r bilan kirdim. Endi men eslayman ko'zlarimdan nam o'sha davralarning otash sehrini, qo'msab talpinaman gohi gohidam jasur akalarim ajib mehrini. Shunday paytda o'zing aylagil shafqat, aka bo'la qolgil menga tabiat. Ajib bolaligim qoldi uzoqda, qoldi hammompushga ko'milgan o'yim, qoldi singillarim bari yiroqda. Endi men eslayman ko'zlarimdan ham o'sha yillarimning otash sehrini, qo'msab talpinaman gohi gohidam munis singillarim ajib mehrini. Shunday paytda o'zing aylagil shafqat, singil bo'la qolgil menga tabiat. Yongan bu jonim, afsuski yonimda emassiz hozir, donishmand ustozim siz otajonim. Endi men eslayman ko'zlarimda nam hikmatli so'zlarning otash sehrini, qo'msab talpinaman gohi gohidam donishmand otamning shafqat mehrini. Shunday paytda o'zing aylagil shafqat, ota bo'la qolgil menga tabiat.